Aynı kularda Jahon Hamjamiyati ekspertler O'zbekiston Respublikası Konstitutsiyasiga o'zgartish va qo'shimchalar kiritish to'g'risidagi konstitutsiyaviy qonun loyihasining umumxalq muhokamasi bilan bog'liq jarayonlarni qiziqish bilan kuzatmoqda. Xususan poytaxtimizda jahon konstitutsiyalarida xotin-qizlar huquqlari to'g'risidagi qoidalarning aks etishi hamda jahon konstitutsiyalarida nogironligi bo'lgan shaxslar huquqlari to'g'risidagi qoidalarning aks ettirilishi mavzularida xalqaro jamoatchilik eshituvlari o'tkazildi. Maqsad aynı yo'nalishlarda o'zaro fikr almashish hamda shu asosda O'zbekiston Respublikasining konstitutsiyasiga o'zgartish va qo'shimchalar kiritish to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasining konstitutsiyaviy qonuni loyihasiga tegishli takliflar ishlab chiqishdan iborat. Jahon konstitutsiyalarida xotin-qizlar huquqlari to'g'risidagi qoidalar qanday aks ettirilgan? Xotin-qizlarning qadr-qimmati, huquqlari, erkinliklari va qonuniy manfaatlarini samarali himoyalash borasida nimalarga e'tibor qaratish lozim? Keng jamoatchilik tomonidan muhokama qilinayotgan konstitutsiyaviy qonun loyihasida bu jihatlar qay darajada aks ettirilyapti? Jamoatchilik eshituvida mavzuga daxldor shu kabi masalalar xorijlik va mahalliy ekspertlar ishtirokida keng muhokama qilindi. Aytilganidek, so'nggi yillarda gender tenglik masalasi O'zbekistonda davlat siyosati darajasida jasiga ko'tarildi. Xotin-qizlarning huquq va manfaatlarini har tomonlama ta'minlash masalalariga oid 40 dan ziyod normativ huquqiy hujjatlar qabul qilingan. Bu jihatlar konstitutsiyaviy qonun loyihasida ham o'z aksini topmoqda. Bugun inson huquqlari bo'yicha milliy markaz tashabbusi hamda konstitutsiyaviy komissiya bilan hamkorlikda xotin-qizlar huquqlari va gender tenglik masalalarini muhokama qildik. Mazkur tadbir Birlashgan Millatlar Tashkiloti va Yevropada xavfsizlik va hamkorlik tashkiloti bilan birgalikda o'tkazildi. Unda asosiy mavzu dunyo konstitutsiyalarida gender tenglik masalasining nafaqat yoritilishi, balki amalda ishlatilish mexanizmlari ham ko'rib chiqildi. Bu davlat xizmatlari, mehnatga haq to'lash, odil sudlovni ta'minlash kabi barcha yo'nalishlarni qamrab olishi kerakligi ta'kidlandi. O'zbekistondagi konstitutsiyaviy islohotlarga keladigan bo'lsak, biz bugun eng muhim jihat jarayonining shaffofligi va inklyuzivligini alohida ta'kidlab o'tdik. Bugungi tadbirda davlat va fuqarolik jamiyati instituti vakillari, mahalliy va xalqaro ekspertlarning o'zaro fikr almashish uchun o'ziga xos maydon yaratildi. Bizga ma'lum qilindiki, 80 mingdan ortiq takliflar kelib tushgan, ular tahlil qilinyapti. Biz uchun bu jarayon juda muhim. Bugungi tadbirdagi bizning asosiy vazifamiz mavzu yuzasidan dunyoning eng ilg'or xalqaro tajribalarini taqdim etishdan iborat. O'ylaymanki, ularning eng maqullari qonun loyihalarida o'z aksini topadi. Xalqaro ekspertlar tomonidan aynan xalqaro standartlar, xalqaro tajriba, mana shu xalqaro miqyosdagi o'sha boshqa dunyo mamlakatlarida, dunyo konstitutsiyalarida mana shu masala xotin-qizlar huquqlarini himoya qilish, gender masalalari qanday aks ettirilayotganligini biz demak tingladik, muhokama qildik va shu bilan birgalikda savol-javoblar bilan juda ham jo'shqin mana shu bugungi demak bizi xotin-qizlar aynan gender sezgirlik masalalari qizil chiziq bilan shu tadbirimizda o'tdi desak mubolag'a bo'lmaydi. Eshituvda sohaning konstitutsiyaviy huquqiy asosini yanada mustahkamlash hozirgi davr talabi ekanligi ta'kidlandi. Bu esa xotin-qizlar va erkaklarning iqtisodiy, ijtimoiy, madaniy, fuqarolik va siyosiy huquqlardan foydalanishda teng huquqliligini to'laqonli ta'minlashga xizmat qiladi. Jamoatchilik eshituvi davomida bildirilgan fikr-mulohazalar asosida O'zbekiston Respublikasining konstitutsiyasiga o'zgartish va qo'shimchalar kiritish to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasining konstitutsiyaviy qonun loyihasiga tegishli takliflar ishlab chiqilishi ma'lum qilindi. Shuningdek, nogironligi bo'lgan shaxslar huquqlarining dunyo mamlakatlari konstitutsiyalarida aks ettirilishi mavzusidagi xalqaro jamoatchilik eshituvi ham bo'lib o'tdi. Unda aytilganidek, hozirda nogironligi bo'lgan shaxslarning huquqlari, erkinliklari va qonuniy manfaatlari 200 dan ortiq normativ huquqiy hujjatlar bilan tartibga solinadi. Amaldagi konstitutsiyada nogironligi bo'lgan shaxslar yoki imkoniyati cheklangan shaxslar haqida so'z yuritilmagan. Shu munosabat bilan konstitutsiyaviy qonun loyihasiga sohaga taalluqli muhim bandlar kiritilishi ko'zda tutilgan. Dunyoda Kanada, Germaniya, Vengriya kabi davlatlar konstitutsiyasiga nogironligi bo'lgan shaxslarning tengligi to'g'risida qoida kiritilgan. Shu jihatdan milliy va xalqaro konstitutsiyaviy huquqiy rivojlanish qonuniyatlaridan kelib chiqib xalqaro eshituv ishtirokchilari O'zbekiston Respublikasining konstitutsiyaviy qonuni loyihasiga bir qator normalarni kiritish imkoniyatini ko'rib chiqishni taklif qilishdi. Taklif etilayotgan konstitutsiyaviy qonun loyihasida ham bir nechta moddalarda nogironligi bo'lgan shaxslar bilan bog'liq huquq va erkinliklar ko'zda tutilmoqda. 39-moddada davlat
ijtimoiy xizmatlar tizimini rivojlantirishi lozimligi qayd etilgan. Davlatga mana shunday majburiyat yuklanyapti. Ijtimoiy xizmatlar deganda birinchi navbatda nogironligi bo'lgan shaxslar bilan bog'liq xizmatlar nazarda tutilmoqda. Qolaversa 40-moddada birinchi marta konstitutsiyamizda inklyuziv ta'lim degan tushuncha o'z aksini topyapti. Ta'lim bilan bog'liq alohida ehtiyojlari bo'lgan shaxslar uchun shaxslarni ta'lim olishga bo'lgan huquqlarini ro'yobga chiqarish davlatning vazifasi ekanligi mana shu 40-moddada o'z aksini topyapti. Dunyodagi eng ilg'or normalar mana shu nogironlarga bo'lgan shaxslarning huquqlarini manfaatlarni ro'yobga chiqarish bilan bog'liq eng ilg'or, eng peshqadam normalar bizning konstitutsiyamizda ham o'z aksini topayotganligini ko'rishimiz mumkin. O'zbekistonda amalga oshirilayotgan konstitutsiyaviy islohotlar asosiy qonunimizni zamonaviy voqeliklar bilan uyg'unlashtirish, nogironligi bo'lgan shaxslar imkoniyatlarini xalqaro standartlarga muvofiq kengaytirish hamda ularni jamiyat va davlat hayotining barcha sohalariga faol jalb etishga qaratilganligi tadbir qatnashchilari tomonidan ta'kidlandi. Ular mamlakatimizda yaratilgan siyosiy, ijtimoiy, iqtisodiy va huquqiy shart-sharoitlar fuqarolarning, jumladan barcha toifadagi nogironligi bo'lgan shaxslarning huquqlarini ta'minlashga imkon yaratishga ishonch bildirdilar.